38 sakkizinchi trek qirq to'rtinchi kecha ey saodatli shoh deb davom etdi shahrizod qutulqulv ularga xafa bo'lmanglar debdida oqsoqoldan ularni o'z uyiga olib borishni so'rabdi biroz pul berib ularni hammomga olib borib yuvintirish yangi kiyimlar kiygizish ularga g'amxo'rlik qilish zarurligi ularni hurmat qilish kerakligi bu gaplarni bekama ko'zt xotiniga uqtirishni o'tinibdi ikkinchi kun qutulqul otlanib oqsoqolning uyiga boribdi uning xotini bilan ko'rishibdi oqsoqolning xotini uni hurmat bilan qarshilabdi qilgan marhamatlari uchun tashakkur bildiribdi qutulqulb oqsoqolning xotini ularni hammomga olib borgani yangi kiyimlar kiygizganini ko'ribdida ular bilan so'zlasha boshlabdi so'ng qutulqulb xotindan uylarida yotgan bemorning ahvolini so'rabdi xotin uning bir xilda ekanini aytibdi turinglar debdi qutulqulb ularga bemorning yoniga borib uni ko'raylik qutulqul oqsoqolning xotini g'animning onasi singlisi o'rinlaridan qo'zg'alibdilar hammalari bemor yoniga kirib o'tiribdilar hijronda ezilgan g'anim ibni ayubning qulog'iga qutulqulbning so'zi eshitilibdi u juda holdan toygan terisi borib ustuxoniga yopishgan ekan mayin shirador ovozni eshitib jon qayta kirgandek bo'libdi yoslig'idan boshini ko'taribdida ey qutulqulb debdi zo'r bazo'r qutul qulb unga qarab diqqat bilan kuzatibdi uning g'anim ekanini bilibdiyu chaqirig'iga labbay deb javob qaytaribdi menga yaqin kel debdi g'anim seviklisidan uzoqda azoblangan g'animmisan deb so'rabdi qutul qulb ha men g'animman deb yigit ohista onasi bilan singlisi uning so'zlarini eshitib ixtiyorsiz dodlab yuborishibdi kamol shodlikdan xushsizlanib yiqilishibdi hushlariga kelgach qutulqulb shukurlar bo'lsin xudo sen bilan ham onang va singling bilan ham diydor ko'rishtirdi debdida g'animga yaqinroq o'tirib unga butun voqeani so'zlabdi xalifa g'animni avfu etganini uning ko'rish istagini qutulqulni unga bag'ishlaganini mukammal so'zlabdi g'anim g'oyat shodlanibdi so'ng u onasiga singillariga qarab ular bilan so'zlashibdi qutulqul men kelguncha shu yerdan siljimanglar debdida de o'rnidan turib qasr tomon yo'l solibdi g'animning uyidan olib borgan sandiqni ochib undan allaqancha dinor olibdi pullarni oqsoqolga keltirib beribdi bu pullarni olingda debdi qutilqul oqsoqolga ularning har biriga eng oliy kiyimlardan to'rt bosh oyoq sarupolik va boshqa kerak narsalar oling keyin o'zi ularni hammomga eltibdi xodimlarga ularni yuvintirishni buyuribdi hammomdan chiqishlariga olma va boshqa mevalar suvidan sharbat tayyorlatibdi ular hammomdan chiqishgach kiyimlar kiygizibdilar qutul qutulqulb ular yonida uch kun turibdi ular uchun eng lazzatli taomlar sharbatlar tayyorlatibdi ular ancha tetiklanib qolibdilar uch kundan so'ng qutul qutulqulb ularni yana hammomga eltibdi hammomdan chiqishgach yana yangi kiyimlar kiygizibdi qutulqulb xalifa saroyiga yo'l solibdi xalifa qarshisida yer o'pib voqeani xalifaga aytibdi sevgi o'tida kuygan g'anim ibn ayyub o'g'lining dardi tufayli ezilgan ona va ko'p azob chekkan singlisining ham topilganini so'zlabdi xalifa qutul qutulqulb so'zini eshitgach qullarga g'animni keltirishni buyuribdi jafar yo'lga tushibdi qutul qutulqulb yo'l boshlab boribdi u g'anim huzuriga kirib xalifa seni yo'qlaydi biz seni xalifa huzuriga olib ketish uchun keldik debdi qiz g'animni xalifa huzurida dadil turib yoqimli iboralar bilan nutq so'zlashga undabdi unga qimmatbaho kiyimlar kiygizib ko'pgina dinorlar beribdi xalifa huzuriga kirganda pullarni uning yonidagi odamlarga ehson qilishni tayinlabdi shu orada jafar ham kirib kelibdi g'anim jafarning hurmatini bajo keltirib o'rnidan turibdi salom berib qarshilabdi yer o'pib olqishlabdi g'animning baxt tongi yorishibdi iqbol yulduzlari porlabdi jafar g'anim bilan yo'lga tushibdi xalifa saroyiga kirib boribdilar g'animning ko'zi xalifa yonidagi vazirlar amirlar va boshqa savlatli davlat arboblariga tushibdi u o'zidagi bor mahoratini ishga solibdi g'oyat yoqimli va nihoyatda fasih so'zlashga kirishibdi boshini quyi solib shu baytlarni o'qibdi martabasi yuksak go'zal lutf ehsoni bepoyon ey ulug' zot salomingga podshohlar bosh qo'ymish ulug' maqsad egalari kimlardir senga ayon sendan qochib qutulolmas maxfiy sir ham mushkul ish o't ham suvning balosiga kim duchordir seni der sajda qilur oyog'ingga xaloskori sendirsan nohaq sistam ko'rganga em darkordir seni der zulmzadalar soyaboni madadkori sendirsan dashtu sahro torlik qilur lashkaringga hashamga yulduzlarni qoziq qilib chodiring tik osmonga hayron qolsa farishtalar arkoniy muhtashamga dog'rug'laring shamol kabi ke tarqalsin keng jahon ga yeah. aqling yetti iqlim uchun bo'lsin doim barobar yer yuzida adolating daryo bo'lib mavj ursin madhiyangni shu she'r bilan qilmoqchiman muqtasar siyosatda adolatda kamolating o'qilsin g'anim she'rni tugatibdi xalifa uning ifodali yoqimli va juda jozibador she'ridan g'oyatda zavqlanibdi hissa shu yerga yetganda tong otdi shahrizod hikoya aytishni to'xtatdi qirq beshinchi kecha ey saodatli shoh deb davom etdi shahrizod gxalifa she'rdan g'oyatda zavqlanibdi yaqinroq kel boshingdan o'tganlarni menga so'zla debdi shoh g'anim shohga yaqin o'tirib boshiga tushgan tashvishlarni boshdan oyoq so'zlabdi xalifaning <laughs> g'animga rahmi kelib uning uchun turli anjomlar bilan mukammal ziynatlangan maxsus bino belgilabdi onasi bilan singlisini keltirishibdi qutulqul g'animga nikoh qilinibdi shu kecha g'animning singlisi fitna ham shohga nikohlanibdi podshoh umar umaru no'mon uning o'g'li sharrikon va qizi zulmakon hikoyasi bundan ham qiziq dedi qiz shohga qani shu hikoyani ayt dedi shoh kitob nihoyasiga ki yetdi uni ahmadjon mirzayev o'qidi